Bo'ldi mana. G'ayrat ekan labanidan ushladilar. Ko'rinyapti. Ko'taring ha. Oh. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar, charchamaysizlarmi? Mana bugun labanlardan tushdi o'zi ham. Katta-kattalardan. Ana. Mana shu katta ekan lekin. Kilo chiqib qolsa kerak. Keldi mana dambada. Dambani suvi mana. Zo'r oqyapti, sekin oqyapti mana. Farruh san tutirgan bo'lib turibdi mana suvni. Sekin oqyapti mana.